Xitoyning İstanbulda turishlik bosh elchisi Sui Wei 2018-yili Xitoyning Turkiyaga 400 ming sayohatchi avatganligini va bu sonning davomli oshadiganligini bildirdi. U Xitoy Sichuan Aviasiya şirketining Chengdudan İstanbulga uchishni boshlaydiganligini bildirib mundaq dedi. Turkiya tarixi va tabiiy manzarasi bilan dunyoda birinchi o'rinda turadi. Xalqimizni Turkiya haqida ijobiy yo'nalishga boshlashga tirishimiz. Xitoy taratqullarining xabar qilishicha, Xitoy Markaziy harbiy komitetining sobiq bosh qo'mondoni Wang Penghui sheriklik jinoyati bilan ayblanib muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilingan. Wang Penghui 2017-yilgacha Xitoy ozodlik armiyasining bosh shtab boshlig'i bo'lgan bo'lib, uning jinoyatlari pora yeyish va rasmiy hisobini berolmagidek darajada ko'p mol-mulkka ega bo'lishdan iborat. 60 yoshlik Wang Penghui Xi Jinping 2017-yili Washingtonda Trump bilan tunji qatim ko'rishganda uning yanida bor edi. Qozog'iston davlat raisi Nursulton Nazarboyev iqtisodiy qiyinchilik tufaylidan hukumatni taqaganligini e'lon qildi. Qozog'iston prezidenti Nazarboyev iqtisodiy o'ngsizliklar sababli hukumatni taqaganligini bildirdi. Nazarboyev buningdan burun kerakli iqtisodiy o'sishni saqlayanmaganligi uchun hukumatning istifa berishini talab qilgan edi. Amerika Markaziy harbiy qism qo'mondoni general Joseph Votel Talibanға harbiy jihatdan besim tushirishni davomlashtiramiz. Vazifamiz o'zgarmadi. Askarlarni chekindirish haqida bir buyruq topshirib olmadik dedi. O'zbekistonning poytaxti Toshkentda o'tkazilgan O'rta Osiyoda bexatarlik va muqimlik temasidagi yig'inga Pokiston, Afg'oniston, Turkmaniston, Qozog'iston, Qirg'iziston va O'zbekistonning bosh shtab boshliqlari bilan Amerika Markaziy harbiy rayonining qo'mondoni Joseph Votel qatnashdi. Pakistan bosh ministri Imron Xon davlat bexatarlik yig'inida armiyasiga Hindistondan kelingan har qanday bir harbiy hujumga taqobil turish huquqi berdi. Imron Xonning riyosatchiligida ochilgan yig'inda o'tgan hafta Hindiston kontrolligidagi Kashmirda yuz bergan hujum va davlat bexatarligi temalari muzokara qilindi. Sharq Turkistonda assimilyatsiya siyosatini davomlashtirayotgan Xitoy hukumatı kishilarni o'zining razil siyosatlarini maqtashga majburlamoqda. Ko'rib turganimizda kishilar yashasin doimiz Xi Jinping deb ko'z yoshlari va qo'rqinish ichida yodlab olgan so'zlarni to'g'lamoqda.